Güzel hulq sahibi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'a en yakın bulgen, en yakışık görgen kimselerden bularken. Resulümüz aleyhisselam ettiler ki, inna min ahabbikum ileyye ve akrabikum minni meclisen yevmel kıyamet ahasinekum ahlakan dediler. Sizlerin içinizde mi en yakışık görgenim? Kıyamet günü de menge mahbub rağingiz ve kıyamet günü de menge en yakırrağ turadiganingiz sizni ahlaklaringiz, çiroyliilaringiz dedi. Adabliler, husnul hulq sahibleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yakış görüdügön ve en yakın boladügönler. Ve inne abgadakum ileyye ve abadakum minni meclisen yevmel kıyama ve min yaman görüdügönler. Menga yoqimsiz bo'ladigan, yoqimsizroq bo'ladigan, yomon ko'radiganroq bo'ladiganlar va qiyomatda mendan o'tirishda majlisda eng uzoq bo'ladiganlar bular as-sarsarun val mutashaddiqun val mutafayhiqun dedilar. Uchta sifatda aytdilar. Ya'ni bu degani buni aytdilar sahobalar aytdilarki, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana bu sarsorlar nima deganini, mutashaddiqin nima deganini bilamiz u, ammo mutafayhiqunlar kim deyodilar? Payg'ambarimiz alayhisalom al-mutakabbirun, ular mutakabbirlar dedilar. Keling mana shu hadisni yaxshiroq o'rganamiz. Ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytayaptilarki, mendan qiyomatda menga yomon ko'rilgan va mendan uzoqda bo'ladiganlar deb uchta sifatli odamlarni aytayapti. Birinchisi ar-sarsorun dedi, ya'ni sarsor. Ar-sarsorun degani bu aslida o'ta ko'p gapiradigan odam. Ma'nisiz gaplarni ham gapiraveradigan odam bor, zerikib ketadigan. Shu to'xtasayu deysiz, qayerdan gapirsangiz chiqib kelaveradiganlar bo'ladi-yu bir davrada o'tirib. Nimadan gapirsangiz o'rtadan chiqib turaveradi. Mana shunaqa voy qachon to'xtayarkin deb, hozir bizga ma'viza qilyapti o'tirib olib. Shu to'xtasa mana bir ma'viza qilaman deyapmiz marosimda o'tirib. To'xtamaydi. Qayerda bo'lsa ham mana shuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yomon ko'raman deyaptilar. Qiyomatda mendan uzoqda turadi. Ikkinchisi vaysaydigan odam. Vays hujjatsiz gapiradi. Dalilsiz gapiradi. Mana shu ham bir husnul xulq emasligini ko'rsatyapti. Uchinchisi mana so'radilarki sahobalar, xo'p sarsonlarni bilamiz, mutashaddiqinni bilamiz, ya'ni og'zini to'ldirib gapiradiganlar bo'ladi deydi, og'zini qiyshaytirib. Mana bu mutafayhiqun kim deyodilar? Payg'ambarimiz alayhissalom ular mutakabbirlar dedilar. Ana o'shilar mendan qiyomatda eng uzoq joyda o'tiradiganlar. Demak, biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qancha yaqin bo'lamiz deyotgan bo'lsak, azizlar, shuncha odobimizni, axloqimizni go'zal qilishimiz kerak ekan. Qiyomat kunida hammamizni qilgan amallarimiz taroziga qo'yiladi azizlar. Mezon haq. Adolatlik bo'ladi. Mana shunday, mana shu yoziladi. Hammasi yozilgan shundoq taroziga qo'yadi. Bir tomoniga savob amalimizni, bir tomonimizga gunoh amalimizni. Alloh savob amalimizni og'ir qilsin ilohim. Endi mana shu mezonda og'ir bo'lishiga sabab kerak. U mahalda juda tashna bo'lib ketamiz. Qani edi shu og'irroq kelsa, bir gram bo'lsa ham og'ir yutsamizda o'shunda. Endi payg'ambarimiz alayhissalom aytayaptilar, Imom Termiziyda bu hadis keltirilyapti. Abu Dardo radhiyallohu anhu'dan Rasulimiz alayhissalom aytayaptilarki, "Ma shay'un athqalu fi mizanil mu'minin yawmal qiyamati min xulqin hasanin" dedilar. Fa inna Alloh taala la yubghidul fahishal badi'a. Ya'ni qiyomat kunida mu'minning mezonida, tarozisida husnul xulqdan ko'ra og'irroq narsa bo'lmaydi dedi. Qarang, ozgina bo'lsa ham mana shuni qo'yishligi qancha og'ir bo'lib ketar ekan. Husnul xulq. Albatta Alloh taolo fahsh va chirkin so'z aytuvchini yomon ko'radi dedilar. Fahsh so'zni aytuvchini yomon ko'rar ekan, chirkin so'zni aytishini. So'kinish mu'minga xos emas ekan azizlar. Fahsh so'zlar so'kinish mu'minga xos emas. So'kinishni to'xtatish kerak. Bu Alloh taolo yomon ko'radigan, Alloh haqq azza va jalla yoqtirmaydigan illatlardan bittasi. Chirkin so'zlar, fahsh so'zlar, odamlarning oldida haqoratlarni ko'p ishlatish.
Kıyamet gününde bandana amellerini tartkende bana şu adalet tarazısı da yakşı amellerini ağır kelip cennetke hukum kılınışlı kereyi bölgende adam için en kereyi onun tarazını ağır buluşu bulsa bu husn-ı hulk onlar için en kereyli hesaplanırken. Hususen azizler bugünlük günde bizde husn-ı hulk cüda zarur. Şimdi bana o şu sökünüş, gapırış, başka hakaretler doğrudan doğru bulmasa hem internette böyle yaptı da. İnternette yaz yaptı da kuttu gapırmadım de böyle yaptı. Lekin Araplarda bir makal var. El mektub kel mektub deydi. El mektub kel mektub. Yani yazılgen nerse gapırılgen bile beraber deydi. Yazgenimizde hem kıyamette cevap veremiz Allah'ın huzurudu. O ağzımız bile çıkıp gapırgen bile beraber. Lekin hazır afsus ki ictimai tarmoqda haqorat, so'kinish, beodoblik ko'payib ketgan. Go'zal xulq umrni ziyoda bo'lishligiga va yurtni obod bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, kimga muloyimlikdan nasiba berilgan bo'lsa, unga dunyo va oxirat yaxshiligidan nasibasi berilibdi. Siyler ham husnul xulq va yaxshi qo'shnichilik diyorlarni obod, umrlarni ziyoda qiladi debdilar. Oyisha onamizdan rivoyat qildi, Imom Ahmadda keldi. Demak, Rasulimiz alayhi salatu vasallam bizlarda o'sha qancha muloyim bo'lsak, muloyimlarga o'sha nasiba berilishligi, dunyo va oxiratda yaxshilik nasibasi berilishi Siyrar rahim va husnul xulq qilgan va qo'shnilari bilan yaxshi muomalada qilishlik sababli umr uzayar ekan. Diyarlar abad bularken. Yani husn-ı hulq hakkında Resulümüz aleyhissalatü vesselam ettiler ki elbette mümin özünü husn-ı hulq ile roza tutucu ve bidar bulucunun derecesini topadı. Kalın husn-ı hulq bilen şunca narsaga erişimiz mümkün eken. Nafil roza tutgan, keçeleri koyun bugün ibadetini, savabını husn-ı hulq bilen topuşumuz mümkün. Mana şu bitti husn-ı hulq çırali muamelemiz bilen sadakayam kıyandı sevabını topşimiz mümkün eki. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetediler, İmam-ı Tirmizi'de keledi. Uzat ayetediler ki, tabassumuke fi vecihi ahike leke sadaka dediler. Bir braderinin yüzüge tabassum kılıp kulüp koyuşun hem senin için onge sadaka dediler. Ve onun yakşilikki buyuruşun, amr-ı maruf kılışın, nahi münkar kılışın ham sadaka dediler. Yolda adashgan odamni to'g'ri yo'lga solib qo'yishligin ham sadaqa dedi. Yo'ldan toshni, tikanni va suyagini olib tashlashligingiz sadaqa. Chelagingizdan birodaringizning chelagiga suv quyib bermog'ingiz ham sadaqa dedilar. Mana shular hammasi sadaqa mana. Yo'l adashib qolgan odamni yo'lga solib qo'yishlik. Bu ham bir sadaqa. Hozir endi bu poytaxt bo'lguncha keldi-ketdi mehmonlar ko'p bo'ladi. Ba'zi odamlar bordi, to'xtab turib, falon ko'chaga qanday boradi, siz bilmasangiz, mana qayerga ketding deb yuboradi. Bechora adashib yurib, o'zimiz necha marta shunaqa bo'lganmiz. Bilmasangiz aytib yuboradi, keyin o'zi ham kulib qo'yadi orqadan, ha bo'pti-da endi. Adash top qoladi. U sadaqadan bebahra bo'ldi bechora. Aslida sadaqa ekan mana shu, ihson ekan. Bir odamni to'g'ri yo'lga solib qo'yish, bilmasa bilmayman desin. Bilmayman, men bu yo'lda bu ko'chani bilmayman, lekin bilgan odam o'sha yo'lni solsa sadaqa bo'lar ekan. Bir-biri bilan chiroylik muomala qilish, bir-biriga yaxshilik qilgan odamga chiroyli muomala qilishlik. Lekin men afsuski bugun azizlar mana shunaqa bizga yaxshilik qilayotgan, ya'ni amr ma'ruf nahy munkar qilayotgan, yaxshilikka boshlayotgan, yomonlikdan qaytarayotgan bizni yo'limizni ravon qilib boshqa xizmat qilayotgan, bir-birimizga yordam berayotgan odamlarga nisbatan ham yomon muomalada bo'lib ketyapti. Bugungi kunda o'zini mana shu xizmat vazifasini o'tayotgan birodarlarga. Mana shu masjidlarimizda azizlar juma namozini biz chiroyli ado qilishligimiz uchun yoki ko'chalarda bemalol yurishimiz uchun mana tashqarida xizmat qilib turganlar bor. Ichki ishlar xodimlari turibdi. Yo'l harakat xavfsizligini himoya qilib turgan yigitlar turibdi. Ko'p ko'zimiz tushib qolyapti-da, o'sha masalan odamlar mashinani noto'g'ri joyga qo'yadi. Ularning vazifasi kelib aytishlik, yo'ldan aziyatni ketkizadi, aytadi.
Kurmatli haydovchi, aka, hoca aka, şu maşinanı şu yerge koysayız, bir adam keletken maşine çıkmaya kaladı. Ya ki şifahananı tosup koyadı. Ya bu, sen deydi, mani yolumu tostu. Uruş yetkenini koruyapmış. Umuman azizler, köpçülüğü hizmetini kılıyatken, halkının hizmetini kılıp durgen, halkının abadlığı yolda hizmet kılıp durgen, hizmetçiler, o kim buluştan katil nazar? O mayla koşu, kommunal tolovni hizmatida bo'ladimi, ichki ishlar bo'ladimi, kim bo'lsa ham xalqning xizmatida, xalqning tinchligida, xalqning farovonligida yuribdimi, ular bilan qo'pol muomala qilib urushib bo'lmaydi. Kim bo'lsin, agar biz o'zimiz chiroyli husni muomala qilsak, ular ham shunga yarasha muomala qiladi. Bu albatta har tomonga taalluqli. Hamma musulmon borki u nima ishda ishlasin, qayerda bo'lsin, bir-birimiz bilan husni muomala qilishimiz kerak. Husni odobda turishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan namuna olishlik kerak azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolam hech qachon qo'pol bo'lmaganlar, dag'al bo'lmaganlar. Hatto qarang, bittasi kelib orqasidan mana bu ridolarini kiyib turganlarini uni tortib bo'g'ib olgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Yana nima uchun deng? Menga dedi, "Ali ajratgan zakot puldan ozroq berding" deb. Sahobalar bor, qanaqa bo'ladi bo'lmasa o'sha mahalda. Lekin ular g'azablanib hamma sahobalar tashlanganda ham Rasululloh ularni to'xtatib, o'ziga keltirib, mana shunga so'ragan narsasini beringlar deganlar. Bir og'iz gapirmaganlar. Hatto qizarib qolgan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam odob nuqtai nazaridan hammaga namuna bo'lganlar. Biz u zotning ummati o'laroq ana o'shalardan, o'shalarning odobidan o'zimizga tarbiya olishimiz kerak.